assalomu alaykum hurmatli uh, ko'rsatuvimizni ko'rib borayotgan tomoshabinlar o'z sog'lig'ini tiklamoqchi bo'lgan va o'z sog'lig'i to'g'risida qayg'urayotgan yok kasalmand bo'lgan insonlar bu sizlarga bag'ishlangan ko'rsatuvimizni ham ancha vaqtdan beri tayyorgarlik ko'rib yurgandik mana bugun nasib qildi shu ko'rsatuvni um, sizlarga havola etmoqchimiz bugungi ko'rsatuvimiz eng ko'p tarqalgan kasalliklardan biri xafaxonlik kasalligidan keyingi turadigan yurak ishimlik kasalligiga bag'ishlanadi hozirgi kunda bundan oldingi ko'rsatuvimizda aytib o'tgan oddiy so'zlar bilan tushuntirib o'tgan xafaxonlik kasalligi gipertaniya kasalligi va yurak ishimlik kasalligining yangi davolash turlari yo'lga qo'yilgan shu jumladan bizning xususiy klinikamizda ham va man ishlayotgan davlat klinikasida ham yigirma to'qqizinchi oilaviy poliklinikada ham va oliygohdagi klinikalarimizda ham yo'lga qo'yilgan shaxsan man tarafimdan ham bu zamonaviy tekshirish davolash turlari qo'llaniladi bugun yurak ishimik kasalligi to'g'risida gapirar ekanmiz eng avvalambor bu kasallik qanaqa kasallik va buning olib kelishi mumkin bo'lgan asarlar to'g'risida qisqa to'xtalib o'tamiz yurak ishimik kasalligi bu yurak koronar tosh tomirlarini zararlanishi bilan boradigan kasallik hisoblanadi afsuski bu kasallik ham har yigirma besh yilda besh yosh yaş, olti yoshga yosharib bormoqda ho'p kichik o'rta va katta tosh tomirlar va boshqa arterial tomirlarning zararlanishi bilan borishi qanday yo'l bilan amalga oshadi bu aeroskroti o'zgarishlarga bog'liq bo'ladi ateroskerotik o'zgarishlar o'ziga uh, xos ko'p faktorlar natijasida rivojlanadi hozirgi vaqtda yurak ishimik kasalligi o'rtacha o'n sakkiz foiz ayrim mamlakatlarda yigirma foizgacha yaqin bo'lgan uh, katta yoshdagi odamlarda qamrab olgan kasallik hisoblanadi bizning mamlakatimizda ham o'rtacha o'n sakkiz foiz 16 olti o'n tashkil qiladi gipertaniya kasalig bilan qo'shilib eng katta hayotga xavf solayotgan o'lim darajasini belgilaydigan kasallik ham mana shu yurak ishimi kasalligi va xafaqonlik kasalligi hisoblanadi endi yurak ishimi kasalligining biz aholi tushunadigan qismi bu stabil stinokardiya ya'ni muqim stinokardiyani ko'proq ko'z o'ngiga olib keladi muhim stenokardiya bu e, yurak ishimi kasalligi eng ko'p namoyon bo'ladigan holatlardan biri buni hamma ko'pchilik katta yoshdagilar atrofidagi odamlarda ham kuzatishi mumkin inson odam har kuni qiladigan e, harakatdan jismoniy harakatdan sal ko'proq harakat qilsa etajlarga ko'tarilganda bir yuk ko'tarib chiqqanda hansirashi şey, yo yurak ko'krak qafasining yurak sohasida ko'krak qafasida to'sh sohasida og'riqlar paydo bo'lishi har qanday og'riqlar paydo bo'lishi qariyalarda esa oddiy hansirashni paydo bo'lishi bu o'sha e, e, stenokardiya xuruji sifatida qabul qilingan xo'p stenokardiya ya'ni yurak ishimi kasalligining e, olib keluvchi faktorlar nimalar hozirgi kunda isbotlangan narsa isbotlangan bu xolesterin tarkibidagi o'ta xavfli bo'lgan e, lipidlarning ya'ni yog' kislotalarni oshishi ayniqsa bu past e, demak e, zichitdagi yog' kislotalarning va o'ta past zichiddagi hamda tririt -trik degan kislotalarni oshishi inson qon tomirlariga ya'ni o'sha qon tomir ichki devoriga biz aytamiz bu lipidlarning joylashuvi ko'payishi va blyaskalarga ya'ni tugunchalarga aylanishiga olib keladi bu kasallikni albatta o'z etaplari bor bu klinik etaplari bor va morfologik etaplari bor endi bizni yani, tinglovchilar uchun morfologik etaplari ko'p qiziq emas klinik etaplari qiziq birinchi bosqichida muqim stabil sinakard birinchi bosqichida bemorda bir hech qanday shikoyat bildirmasligi mumkin lekin bemorda semizlik borligi qon bosimini oshib turishi o'troq ko'proq o'tirib harakat qilishi parxis saqlamasligi nikotin qabul qilishligi alkogol ichimlik qabul qilish va va boshqa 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 faktorlar nasliy faktorlar ham bir qanchasini birlashishi natijasida ayrimlarda ellik yoshdan keyin erkaklarda ko'proq ellik besh oltmish yoshdan keyin ayollarga o'sha klimakterik sindromi boshlangandan keyin bu kasallikning tomirlari zararlash kuchayadi tezlashadi buni oqibatida shuning uchun birinchi darajasini aniqlash qiyin birinchi darajasida bemorlarda hech qanday shikoyat bo'lmasligi mumkin faqatgina juda og'ir <laughs> jismoniy harakatlar <laughs> hansirash mumkin ikkinchi darajasida bu biz aytamiz ikki yuz metrdan ziyodroq <laughs> yurganda yoki <laughs> uchinchi qavat ko'tarilganda ikkinchi qavatda yuqoriga ko'tarilganda hansirash belgilari paydo bo'lishi tush sohasida ko'krak sohasida chap ko'krak sohasida og'riqlar <laughs> paydo bo'lishi bilan boradi og'riqlar qisqa vaqt davom etib keyin so'nishi kerak har uchinchi bosqichda ozgina harakatda ham hansirash belgilari paydo bo'ladi ya'ni birinchi qavatga borish ko'tarilish va yuz metrgacha bo'lgan masofada yurganda paydo bo'lish bu insonga ko'p o'zining har doimgi qiladigan hayotiy ishlariga chegara qo'yib boradi mana shu holatda ikkinchi uchinchi bosqichda bemorlar ko'proq murojaat qiladi uchinchi klinik bosqichi yurak ishim kasalligining har qanday harakat kiyim almashtirish ham oyoq kiyim kiyish ham bir yo'talish ham bemorga hansirash yurakda og'riqlar paydo bo'lishi mumkin foyda olib keladi ayrimlar kuzatishda o'z kuzatishida hurmatli uh, tinglovchilarimiz og'riq bo'lmaganini faqat hansirash yurak urib ketishlar bilan borishi bilan ham bo'lishi mumkin ayniqsa yondosh kasalliklarga ega bo'lgan odamlar bu qandli diabet yuqori katta yoshdagi odamlar va boshqa kasalliklar bor odamlar gipertoniya kasalligining yuqori darajalari xavfi bo'lgan odamlarda ham og'riq bo'lmasligi mumkin hansirash bilan borishi mumkin lekin bu hansirashni yurak urib ketishni tez charchashni bizlar ekivalent deymiz ya'ni o'sha stinokardiya xurujiga teng bo'lgan holat bu stinokardiya xurujlarni hammasi maxsus davo talab etadi bemorda har qanday sinokarda huruji bo'lganda bo'layotgan harakatni to'xtatish iloji bo'lsa yarim gorizontal yo gorizontal holatni egallash va yurak tosh tomirlari kengaytiruvchi vositalarda qabul qilish biz aytamiz buni nnol bir gram milligramlik yoki nitrosarbitni tilnig tagiga tashlash so'raladi <laughs> va ikki yuz ellik milligramm agar <laughs> tana <laughs> vazni yuz kilogrammdan oshiq bo'lsa 500 yuz milligrammgacha aspirinni chaynab e, iste'mol qilish talab etiladi endi yurak ishimi kasalligida albatta ayrimda kuzatadi mana manda ayrim bemorlar bizga murojaat qiladiki mana hozir manda yaxshi manda yurak og'risa ham o'tib ketadi keyin harakat qilaveraman bu sindromni nomi bor buni nomi ispancha krishido ya'ni og'riqdan o'tib ketish ma'lum og'riqlar bo'lgandan keyin yurak tomirlarining zararlangan tomirlar siqilgan tugunchalarla siqilgan tomirlarning atrofidagi kollaterallarning yordamchi tomirlari ochilishi bilan yuz beradi lekin bu holat doimam yaxshi tugallanmasligi mumkin shuning uchun hansirash ma'lum harakatda og'riqlar paydo bo'lishi bilan kardiologga shifokorga murojaat qilish kerak albatta kardiologga zarur bo'lgan tekshirishlarimiz bor zarur bo'lgan tekshirishlarimiz bu albatta elektrokardiogramma iloji bo'lsa ellik skorostda olinishi bu yurak uzisi deyiladi ya'ni xalq tilida bizda yurak exo dopler aorta va bundan chiqqan tomirlar dopleri va qonda ikkita analiz juda zarur bu koglogramma yurak qonda когuliruhi faktorlarda Factor kogulirishi voystilalarning o'zgarishi qonning uvish jarayonlarini tekshirish koglagramma qotish jarayonlarini va lipid spektr xolesterinni tarkibini tekshirish bu tekshirishlar birlamchi zarur bo'lgan tekshirishlarga kiradi eng asosiysi bemorda biz yurak ishimi kasalligida erta o'z vaqtida tashxis qo'yish aniqlash ellik yoshdan oshgan bemorlar ellik besh yoshdan oshgan bemorlar birinchi xavf darajasini yengil xavf darajasini tashkil qiladi agar bular murojaat qilib bu tashxis qo'yilmagan bo'lsa qo'yilgan bo'lsa unda albatta har uch oyda stabil holatga tushgandan keyin analizlar tekshirishlar va o'z shifokorining nazoratida bo'lish bemorlarda hozir zamonaviy davo shu darajaga yetganki maqsad o'sha xalqqa hozir juda e, ko'p tarqalib ketgan hammani hamma tushunib qolgan stentlash ya'ni siqilgan tomirlarni kengaytirish e, endovaskular operatsiyasigacha olib bormaslikga qaratilgan buning uchun albatta o'z vaqtida tekshirishlar va hozirgi kunda kombinirlashgan dorilar hozir biza misol uchun o'sha to'rtta gruppa dori desak yurak ishimi kasalliga qo'llaniladigan kombinetlashgan dorilar o'z tarkibida ikkita uchta dori bo'lgan dorilarni qo'llash bizda e, mas masalan bizni klinikamizda saodat shifo klinikasi bu qo'a joylashgan shu jarayon bilan davolaymiz va bemorlarda uzoq vaqt ko'p yillar o'zini tabiiy hayotiga jismoniy harakatiga bemorlarimiz qaytadi va e, erkin kasallikdan forig' bo'lgan holda yashaydilar buning uchun albatta ma'lum bo'lgan oddiy sodda sanoqli tekshirishlardan o'tish kerak yana bir narsa ayrimlarda o'rtacha o'ttiz foizdan ziyodroq odamlarda bizni kasallarimizda bemorlarimizda yurak ishimi kasalligi boshqa belgilar bilan ham kechadi bu yurak ritmini buzilishi yurak urishini buzilishi yurak blokadalari bilan kechadi bundan tashqari yurak yetishmovchiligi ham rivojlanishi mumkin lekin bu asoratlar sifatida qaraladi va kechuv sifatida qaraladi har qanday holatda bu holatlar ham bu belgilar ham bu sindromlar ham tashxislanish diagnoz qo'yilishi kerak tekshirilishi kerak va bularga ham kerakli dorilar dori darmonlar berilishi kerak biz klinikamizda hmm. ko'p yillardan beri bemorlarimizni maxsus hisobga olib imtiyozlar bilan davolab kelamiz biz ko'rayotgan bemorlarimizni da doimiy ular bilan aloqada bo'lamiz yurak ishimik kasalligi bilan kasallangan odamlar davolanayotganda albatta yillar davomida oylar davomida shifokori bilan aloqada bo'lishi kerak va o'ziga gemodinamik ya'ni arterial qon bosimi pulsi haqida ma'lumotlarni daftarga yozib borish kerak tagida qilingan ikigini javoblari har bir приступ har bir xuruj yurak ishimik kasalligi stinokardiyaning har bir xuruji o'ziga xos yangi asrotlar olib kelishi mumkin shuning uchun har bir xuruj shu vaqtni o'zida davoni kardiogramma qilishdi va kerakli bo'lgan tahlillari qilib biz boyagi tepada aytgan qilib davoni to'g'rilash kerak har bir xurujdan keyin yurak holati o'zgaradi yondosh kasallar ham o'zgarishi mumkin xafaqon kasalligi shuning uchun har qanday xuruj yuz berdimi bemorda olib borilgan davo ko'rib chiqilishi kerak shuning uchun man o'ylayman bizning hurmatli bizni tinglab turgan tomoshabinlarimiz bu kasalliklarda belgilari paydo bo'lganda e'tiborsiz bo'lmaydi yana bir narsani man ko'p ta'kidlayman hamma tushunishi kerak insonning yoshi oshgan sari paydo bo'ladigan kasalliklar bor buni gerontologik kasalliklar kasalliklardeya gerontologiya fani shug'ullanadi hozirgi vaqtda gerontologiyani kardiologiya fani bilan birga olib boriladi nega deganda gerantologik kasallikar ko'pchiligi qonlik kasalligi yurak ishimik kasalliklari bu har bir odamning ma'lum yoshda oltmish yoshda yetmish sakson yoshda paydo bo'lishi mumkin bo'lgan kasalliklar hisoblanadi bulardan qo'rqish kerak emas cho'chish kerak emas bularni o'z vaqtida aniqlab kerakli bo'lgan dori darmonlarni kombinirlashgan kompleks davoni olib borish kerak hurmatli mana tinglovchilarimiz bizni ikkinchi ko'rsatuvimizni mana sizlarga namoyon qildik yurak ishimik kasalligi bo'yicha qisqa sizlarga tushunarli qilib har qanday e, savollaringiz bo'lsa bizga murojaat qiling biz imtiyozli bemorlarga imtiyozli e, tekshirishlar davolab beramiz xususiy klinikada yigirma to'qqizinchi oilaviy e, poliklinika qida bepul ko'rishlar qilamiz har doim bizga murojaat qilishingiz mumkin har doim eshigimiz ochiq e, sizlarni ko'rganimizdan behat xursand bo'lamiz kelganda albatta qanchalik kasalligingiz to'g'risida ma'lumotlar bo'lsa har qanday ko'rinishda işte, olib kelsalaringiz bu juda yam yaxshi bo'ladi solishtirishimizga rahmat e'tiborlaringiz uchun bizni kutib qolamiz e, savollaringizni e, sizlarning qo'ng'iroqlaringizni e, rahmat e'tiborlaringiz uchun yana bir bor rahmat